Joriy yilning 20-avgust kuni Qamchiq dovonida Isuzu rusumli yuk mashinasi ikkita Lacetti bilan to'qnashdi. Oqibatda 2 kishi vafot etdi. Bu haqida Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ma'lum qildi. Yo'l transport hodisasi soat 01:45 larda A373 Toshkent-O'sh avtomobil yo'lining 223-kilometrida yuz bergan. Isuzu rusumli avtomobilni vodiy Toshkent yo'nalishida boshqarib ketayotgan haydovchi boshqaruvni yo'qotib, oldinda harakatlanib ketayotgan ikkita Lacetti avtomashinalari bilan to'qnashib, yo'lning har ikkala qismini ajratib turuvchi beton to'siqqa urilgan. Hodisa oqibatida avtomashinalar texnik shikastlangan. Isuzu haydovchisi va yo'lovchisi og'ir tan jarohatlari bilan voqea joyida vafot etgan. Mazkur holat bo'yicha Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.